Yoshlarning ilm va intellektual salohiyatini oshirish maqsadida Termiz davlat universitetining Yoshlar ittifoqi universitetning boshlang'ich tashkilot tashabbusi bilan Boysun tumanida bilim karvoni tadbiri tashkil etildi. Batafsil muxbirimiz Oloy Mingboyeva lavhasida tanishasiz. Viloyat markazidan 250 km uzoqlikda joylashgan Boysun tumanida bilim karvoni tadbiri tashkil etildi. Erta tongdan alohida tayyorgarliklar asosida yo'lga otlangan bilim karvoni tadbirini tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, kitobga bo'lgan mehrini oshirishga qaratilgan. Tadbirda ta'kidlanganidek, bilim olishning, tafakkurni boyitishning eng muhim usuli kitob o'qishdir. Har qanday vosita katta ahamiyat qozonishi mumkin, biroq kitob o'rnini egallay olmaydi. Shu boisdan yurtimizda yoshlarni kitobga jalb etish, buning uchun yetarli sharoit yaratishga bo'lgan e'tibor har doimgidan ortib bormoqda. Birinchi umumta'lim maktabida tashkil etilgan ushbu tadbirda universitetning uzoq yillik tajribaga ega ustozlari hamda eng faol bilimli va iqtidorli talaba yoshlari o'z mutaxassisliklaridan kelib chiqqan holda maktab o'quvchilariga turli xil fanlardan dars mashg'ulotlarini o'tib berishdi. Bevosita dars jarayonlarida ishtirok etdik va o'zimizning mutaxassisligimizdan kelib chiqib o'quvchi yoshlarimizga dars jarayonlarida o'zimizning bilimlarimiz bilan ulashdik. O'quvchi yoshlarimizning bilimga chanqoqligini, tirishqoqligini ko'rib, to'g'risini aytsam, juda ham mamnun bo'ldik. Ushbu maktabdagi faol yoshlar bilan suhbatlashganimizda ularning ertangi kunga bo'lgan umidlarining qanday qay darajada kattaligini va ularning o'zining oldiga qo'ygan maqsadlariga erishishidagi harakatlarini ko'rib juda ham mamnun va xursand bo'ldik. Bilim karvoni orqali o'quvchilar o'zlari uchun qiziqarli bo'lgan fanlarning ochilmagan qirralarini kashf etishdi. Dars mashg'ulotlari o'quvchilar uchun haqiqiy motivatsiya vazifasini o'tadi deyishimiz mumkin. Bizga matematika fanidan dars o'tishdi. Darsimiz juda ham ajoyib bo'ldi. Tushunmagan, bilmagan, chuqur o'rganmagan misollarimiz o'rgatishdi. Biz yana bunday kelishlar, yana bunday o'tkazishlarni biz juda ham ko'p xohlar edik. O'quvchilar ham, o'qituvchilar ham mamnun bo'lishdi undan. Bu bundaqangi tadbirlar ko'proq bo'lib turishini xohlar edik. İlk bora safarimizni Boysun tumanida uyushtirib o'tkazmoqdamiz. Bu kabi loyihalarimiz hali davom etadi. Viloyatimizdagi 14 ta tumanda joylashgan maktablarga tashrif buyurib, bilim karvonidan o'quvchi yoshlarimizga bilim ulashamiz. Albatta, bu kabi ishlarimiz o'quvchilarni yetuk kadr bo'lib yetishlariga xizmat qiladi degan umiddamiz. Tadbir doirasida tashkil etilgan konsert dasturi esa boysunlik yoshlarga bir olam quvonch bag'ishladi. O'ylaymizki, bu kun ularning xotirasida uzoq vaqt saqlanib qoladi. Bugun Termiz davlat universiteti Yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkiloti tashabbusi bilan universitetimizning eng faol iqtidorli talabalaridan iborat bilim karvoni erta tongdan universitetimizdan yo'lga chiqdi. Biz mana Boysun tumaniga birinchi sonli maktabga keldik. Umuman bu bilim karvonini maqsadi chekka-chekka tumanlarga, maktablarga borib o'quvchilarni ilmga bo'lgan qiziqishlarini orttirish, universitetga jalb qilish ularni, kelajakda yetuk soha vakillari bo'lishga bir motivatsiya uyg'otish. O'g'loy Mingboyeva va Otabek Ashurov Zaminonline axborot tahlili dasturi uchun ishonch.